Assalomu alaykum hurmatli foydalanuvchilar. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Shodlik ko'chasida birinchi etajda joylashgan 3 xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Bu kirish qismimiz. Kirganimizda bu tarafda oshxona qismi, bu taraf oshxona va balkon qismimiz. Eshikdan kirganimizda ro'para qismida kattagina mehmonxonamiz mavjud. Albatta gilamlari mavjud. Mehmonxonamizning ro'para qismida bitta yotoqxona qismimiz mavjud. Bu joyda bitta yotoqxona qismi. Bu joyda mehmonxona qismi. Bu joyda ham bitta detskiy xonamiz mavjud. Bolalar xonasi mavjud bu joyda. Kimga qiziq bo'lsa kelib shaxsan ko'rib ijaraga olishliklari mumkin. Narx navosiga keladigan bo'lsa $100 narx aytilyapti. Bu joyda umumiy sanuzel qismimiz mavjud. Umumiy sanuzel qismi, bu joyda tualet mavjud. Barcha sharoitlarga ega bo'lgan joyimiz. Bu joyda shkafimiz mavjud. Birinchi etaj 3 xonali bo'lgan. $100 narxi. Kelishiladigan holati yo'q. $100 narxga qo'yiladi. Bu videoni ijara qidirib yurgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Albatta ko'cha tarafdan ko'rinishlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu domimizning tashqaridan ko'rinishi, bu dom hisoblanadi. Kirganimizda birinchi etaj o'ng qo'ldagi 3 xonali o'ng qo'ldagi kvartiramiz. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.